Ko'pchilik shahardan charchab, toza havo va tinch joylardan uy qidirayotgan mijozlarimizga diqqatiga. Uch Qahramon postdan 6 kilometr kirganingizda Hojiota mahallasida 4 sotiga qurilgan mana shu yangi xonadonimiz sotilyapti. Videoni oxirigacha ko'ring, narxlarini oxirida aytib o'tamiz. Toza havo va tinch joyda joylashgan shu xonadonimizda угловой da joylashgan, tashqarida o'zining зелёный zonasi bor, avtomatik darvoza va калитка si mavjud. Xonadonimizga kirishimiz bilan bitta mashina uchun парковка miz mavjud. Зелёный zonalarni ko'rasizlar, daraxtlar, archalar, qimmatbaho голубая ель archamiz ham mavjud. Kirishimiz bilan o'ng qo'limizda qo'l yuvish uchun раковина miz mavjud. Bu yoqda летний кухня, ko'rib turganingizdek, o'tiradigan joylari, ikkita o'choq qozon, mangal va idish tovoq uchun раковина lari mavjud. Xonadonimizda mana shu joyiga дачный stol yoki tapchan qo'yishingiz mumkin. Va bu yog'imizda mana shu подвал imiz mavjud. Подвал целый oshxonani tegi qilingan. Mana shunaqa maxsus раздвижной tom qilib qo'yilgan. Yomg'ir, qor yog'ganda ochib yopib qo'ysanglar bo'ladi. Va bu yog'imizda tashqi санузел imiz ham mavjud. Hojatxona, раковина va tahorat uchun sharoitlari mavjud. Endilikda xonadonimizning ichini обзор qilib beramiz. Xonadonimizda to'rtta xona, uchta санузел, oshxona va holdan iborat. Endi обзор boshlaymiz. Kirishimiz bilan o'rtada bitta hol kutib oladi. Holga chap tomonida katta shunaqa chiroyli dekorativ oyna qilingan va bitta 18 talik konditsioner qo'yilgan. Keyingi xonamizda ayollarimizning sevimli xonasi, oshxonamiz. Ko'rib turganingizdek, oshxonamiz yangi mebel texnikalar Hoffman brendiga tegishli. E'tibor qilayotgan bo'lsangiz, har bitta xonani o'zini mana shunaqa oynalarda москитный сетка lar bilan jihozlangan. Keyingi xonamiz bilan tanishtirib o'tamiz. Bu yog'imizda общий санузел imiz bo'ladi. Unitaz, vanna, раковина va kir moshina bilan jihozlangan. Bu xonamizda bitta kattalar yotoqxonasi, ya'ni спальня miz bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, shunaqa katta, keng. Bu спальня mizni o'zini санузел i mavjud. Душевая кабина, unitaz, раковина bilan jihozlangan. Endi keyingi xonamiz bilan tanishtirib o'tamiz. Keyingi xonamiz bolalar yotoqxonasi bo'ladi. Ikkita kravat bilan jihozlangan, ko'rib turganingizdek, juda ham chiroyli. Ikkinchi kattalar yotoqxonasi. Bu barcha mebel texnikalar bilan jihozlangan, ko'rib turganingizdek, shunaqa katta, keng, katta garderob, спальня lari bilan jihozlangan. Bu xonamizda zalimiz bo'ladi. Kirishimiz bilan shunaqa chiroyli remontlar qilib qo'yilgan pardalar, yangi zamonaviy lyustralar, televizor va televizor orqasi shunaqa dekorativ qoplama bilan jihozlangan. Bu xonadonimizda barcha mebel texnikalar qoladi. Eng asosiysi, narxi bilan tanishtirib o'tamiz. Narxi 159 000 AQSh dollari deb baholanmoqda. Kelsanglar, sunnatiga ozgina o'tib beriladi.